Istiqlol maktabining o'quvchilaridan Amir Temur bobomiz haqida savol-javob o'tkazamiz. Amir Temur qachon va qayerda tug'ilgan? Amir Temur 1336-yil 9-aprelda Kesh, hozirgi Shahrisabz yaqinidagi Xo'jailg'or qishlog'ida dunyoga kelgan. Amir Temurning asl ismini ayting. Temur ibn Tarag'aybardos bo'lib, tarixda Temurlang nomi bilan ham tanilgan. Ko'rgani unvoni esa mo'g'ul tilida kuyov ma'nosini anglatadi. Amir Temur rafiqasi Saroy Mulkxonimga uylangandan so'ng uni Ko'rgan deb atashgan. Amir Temur kim bo'lgan? Markazlashgan davlat asoschisi, qo'mondon. Ilm fan homiysi, adolatli hukmdor. Tarixiy yodgorliklar bunyodkori, insoniy fazilatlar egasi. Butun dunyoga mashhur sarkarda. Kuch adolatli so'zi uning shiori bo'lgan. Amir Temur qanday davlatga asos solgan? U 1370-yilda Temuriylar imperiyasiga asos solgan va uni Turon deb atagan. Turon davlatining poytaxti Samarqand bo'lgan. Turon o'lkasi qanday davlatlarni o'z ichiga olgan? Bu davlat hozirgi O'zbekiston, Markaziy Osiyo, Eron, Iroq, Afg'oniston, Pokiston, Gruziya va Ozarbayjon hududlarini o'z ichiga oladi. Temuriylar imperiyasi tarixda maydoni bo'yicha 26-o'rinda turadi. Amir Temur zabt etgan hududlarning maydoni 4,6 million kvadrat kilometrga yetgan. Amir Temur o'zi o'tkazgan janglarning birortasida ham mag'lub bo'lmagan. Amir Temur Shahm istiqbosi bo'lgan. Amir Temur qachon vafot etgan? Amir Temur 1405-yil 18 fevralda Xitoyga yurish chog'ida kasallik sababli vafot etgan. Uni Samarqanddagi Go'ri Amir maqbarasiga dafn etishgan.